hazrati umar roziyallohu anhu so'zlarida shunday bir jumlani aytadilar anfusakum an an alaykum ey do'stlarim mo'min musulmonlar nafsingiz qiyomatda hisob kitob qilinmasdan oldin dunyoda o'zingizni bir hisob kitob qilib oling va amallaringiz tarozida tortilishdan oldin bir amallaringizni vaznini ko'rib oling deb siz biz mo'min musulmonlarga do'stlariga nasihat qilyaptilar qanday bo'ladi bu hisob kitob qilish birinchidan insonda tafakkur degan bir ne'mat bor aql degan bir ne'mat bor bir o'zingiz o'tirib bir buyur piyola choyni ustida o'tirib bir, bir tafakkur qiling kim edingizu kim bo'ldingiz nimangiz bor ediyu nimaga ega bo'ldingiz qay yo'lda yuruvdingizu qay yo'lda endi davom etyotibsiz ollohning bergan ne'matlarini tasavvur qilasizmi oilangiz yo'q edi oilali bo'ldingiz farzandingiz yo'q edi farzandli bo'ldingiz farzandingiz katta bo'lib adajon deb sizga ikkita non ko'tarib kelyaptimi tafakkur qilasizmi demak bularni barchasi ollohni ne'mati deysizda de. bu alloh taoloning ne'matini haqqi bor deb qiyomatda yasaysiz yoki ya bo'lmasam ana shu berilayotgan ne'matlarni tasavvur qilasizda bugun bir kunimda bir qancha ne'matni olloh beribdi qani man qaraychi qancha shukur qildim ekan besh vaqt namozni olib tashlang besh vaqt namozni shukur deb qabul qilmang u vazifamiz u u alloh ne'mat bersa ham o'qiymiz bermasa ham o'qiymiz salomat qilib qo'ysa ham o'qiymiz kasal qilib qo'ysa ham o'qiymiz biz uni alloh taolo yaratib qo'ygani uchun shukur degan ma'noda emas farz bo'lgani uchun o'qiymiz shukurga aloqador bo'lgan hayriya ehsonimizmi zikrimizmi insonlarga yaxshilik qilishimizmi tafakkur qilamiz olloh shuncha ne'mat berdi buni shukrini qildimmi deymiz demak hisob kitob shu yoki bo'lmasa bu bugun bir kunda qilgan ayblaringizni eslaysiz qani bugun qancha ayb ish qildim kimni ko'nglini og'ritdim kimni haqqini yeb qo'ydimmi kimnidir g'azabini keltirdimmi kimgadir tuhmat qildimmi yolg'on gapirdimmi o'ylang nafsinizni hisob kitob qilyapsiz aytasizki hozir o'lib qolsam bu hisob kitob hammasi bor deysiz demak nafsingizni ana shu ayblardan to'sish harakatida qilasiz qarabsizki yigirma to'rt soat o'tibdi lekin hech bir yaxshi amalni eslolmayapsiz natija yo'q faqat umringiz g'iybat bilan lag'u bilan bekorchi narsalar bilan o'tib ketibdi aytasizki banda hozir kasal insonga bir kun vaqt bersak nima qilarding desa sog'ayib ketsam yigirma to'rt soatimni aksarini yaxshi amal bilan o'tkazardim deydi lekin man sog'manu yigirma to'rt soatimni bekorchi oxiratda manga foyda bermaydigan ishlar bilan o'tkazib yuboribman deysizmi demak o'zingizni hisob kitob qildingiz ana bu narsalarni o'ylagan inson darrov oxiratni o'ylar ekan tavba qilishga o'tadi istig'for aytadi ha birovni haqqini yegan bo'lsa oldiga borib yuzini qattiq qilib bo'lsa ham uyatli narsa bo'lsa ham borib birodar man sizni haqqingizni yeganman deydi bir insonni g'iybat qilsa man g'iybat qilib qo'ydim deydi va hokazo va hokazo inson tavba qilishga o'tadi umar roziyallohu anhu demak siz oldin hisob kitob qilinmasdan oldin hisob kitob qilib oling deganda mana shu maqsadlarni nazarda tutadilar u zot ba'zida bizga o'xshab faqat gapirib qo'yavermaganlar amalni ham ko'rsatib qo'yganlar anasibin malik roziyallohu anhu aytadilarki bir kun hazrati umar roziyallohu anhuni xurmo bog'iga kirib ketganini ko'rib qoldim ortidan borsam o'zlariga o'zlari umar ibn al xattob amirul bah bah vallohi o'zlariga o'zlari xurmozorga kirib hech kim ko'rmasin deb o'zlariga o'zlari aytyapti ekanlar ey umar san amiral mo'mininsanda ey attang attang bilib qo'ygin taqvo qilsang mukofot olasan bo'lmasa azoblanasan deb o'zlariga o'zlari gapiryapti ekanlar anas ibn malik aytadilarki men shuni eshitdimde ko'zimga yosh keldi umar ibn al xattobdek zot vaqtini bekorcha o'tkazgan deb o'ylaymizmi umar ibn umar ibn xattobdek zot adolatsizlik qilgan deb bilamizmi uxlamasalari uxlamadilar ocharchilik vaqti qahatchilik vaqti kelganda hatto taomni kamaytirdilar chunki qo'l ostimdagi mo'min musulmonlar och yashasayu men qanday taom yeyman dedilar shunday adolatli inson haddidan oshib xato qilib qo'ymay deb yolg'iz o'zlariga kirib ey amir al amiral mo'minindasan endi o'zing o'zingni ehtiyot qil taqvo qil taqvo qilsang mukofot olasan bo'lmasa azoblanasan deb o'zlarini koyirdilar bu inson o'zini hisob kitob qilish robbiya bin haytam degan bir ulug' zot o'zlarini uylarida bir qabr kovlab olar ekanlar va har zamon tushar ekanlarda ey xudo meni chiqar chiqar der ekanlar chiqar ekanlarda aytar ekanlardiki ey robbiya mana olloh sani qaytardi qani endi yaxshi ishlarni qildir ekanlar hozir shu ishni birov qilsa jinni bo'lib qolibdi deydi aslida nimaga jinni bo'lib qolibdi deydi bilasizmi chunki dunyoga shu qadar berilib ketgandan buni jinnilik deb qabul qilinadi aslida musulmon inson bu va bunga o'xshash boshqa yo'llar bilan o'zini koyib turish kerak koyib turmasak biz katta ish qilayotganday bo'lamiz besh vaqt namoz o'qiganimizga katta ish qilayotganday bo'lamiz lekin u qadar katta ish qilayotganimiz yo'q qarang bizga ishora bu ibrat qabrga tushib chiqar chiqar chunki inson qabrga kirib vafot etib kirgandan keyin qaytib chiqish yo'qda savob ish qilishnii imkoniyati yo'q o'zlariga o'zlari kirib nafslarini qo'rqityaptilarki mana ma kirsang qaytib chiqmaysan har zamon baqirar ekanlar Çıkar, chiqar chiqar deb chiqib oeamana chiqdingku endi qil ishingni amalingni qil insonlarga jamiyatga xalqingga diningga oxiratingga foyda bo'ladigan işte, ishni qilgin der kanlarda savob ishini qilib ketaverar ekanlar shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrlarni ziyorat qilib turinglar chunki ular sizlarga oxiratni eslatadi deganlar do'ppayib turgan qabrni ziyorat qilar <laughs> ekanmiz bir kun shu yerga kelamiz bolam ham chaqam ham hammasi qaytib ketar ekan o'zim qolib ketar ekanman deb savobli ishlarni ko'paytirishga harakat qilamiz